بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفره حرمت لك مؤمنين ومسلمين جماعة الله سبحانه وتعالى برشلنا مزناه bosib kelgan qadamlarimizga ulkan ajr va mukofotlar nasib etsin barchalarimizni bu bosgan qadamlarimiz o'zining rizoligi va jannati sari bosilgan qadamlardan bo'lishligini nasib va muyassar aylasin so'zimizni ibtidosida robbimiz haq taologa beadad hamdu sanolarimiz va shukur minnatdorchiliklarimiz bo'lsin soniyan butun dunyolarga rahmat va mag'firat bo'lib kelgan rasulimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam hazratlariga durudu salovatlarimiz tahiyyot va salomlarimiz bo'lsin vanshaqibarmu shaqiqul balhiy rahmatulloh alay marhamat qiladilar shaqiqul balhiy bu xotamul asomni ustozlari bo'ladilar endi bu zot shaqiqul balhiy aslida boylarni o'g'illari bo'lar ekanlar shu boy badavlat kishilarni farzandlari ekan bu kishi lekin bu zotni tavba qilishlarining sababi avliyoullohlarga aylanishlarining sababi shu ekanki bu zot tijorat maqsadida turk yerlariga borgan ekanlar shunda butlar saqlanadigan bir joyga kirgan ekanlar butlar sanam deydiyu e, mabud deb ana shu haykallarga odamlar sig'inadi ba'zi bir millatlar o'shanaqangi butlar saqlanadigan joyga kiribdilar

sani yaratguvchi tirik va olim bo'lgan va har bir ishlarga qodir bo'lgan robbing bor aslida de. soni degani yaratuvchi hop ha. hayyun doim tirik o'lmaydigan olim har bir narsani biluvchi va har bir narsaga qodir bo'lgan robbing bor aslida fabudhu ana o'sha robbingga ibodat qilgin bu but sanamlarga ibodat qilmaginki na ziyon berishga qodir na foyda berishga qodir u haykal bo'lsa to'g'rimi foyda ham berolmaydi ziyon ham yetkazolmaydi bu but sanamlarga ibodat qilmagin debdilar شند حليق خادم اتبتكي إن كان الأمر كما تقول فهو قادر على أن يرزقك ببلد ببلدك فلما تحملت المشقة إلى هنا ها هنا للتجارة يعني اگر ايش سن اتكن دي يرى يراتو تريك عالم حرب النرسة qodir <gadır> bo'lgan robbing bor aslida deyapsana agar ish sen aytgandek bo'ladigan bo'lsa u zot san aytgan xudoying robbing sani shahringda bo'lsang ham o'zingni yurtingda bo'lsang ham sanga rizq berishga qodirku nima uchun qiyinchilik mashaqqatlarni boshdan kechirib musofir yurtlarga bu joylarga tijoratga kelding tanga topaman deb degan ekan ha o'zingni ha, shahringda ham yurganingda alloh taolo beraverardiyu rizqingni qodir ediyu sanga rizq berishga nima uchun qiyinchilik mashaqqatlarni boshdan kechirib o'zga yurtga tijorat maqsadida kelding degan ekan haligi but sanamlarni uyida e, ibodat qilib turadigan xodim shaqiqun va fi tariqi zuhd ana o'sha xodimni so'zini eshitib shaqiqul balhiy rahmatulloh alay g'aflat uyqusidan uyg'onib tariqat yo'lini zuhd yo'lini taqvo yo'lini mahkam tutgan ekanlar ana shu bilan tark qilib dunyoni zohidlik yo'liga kirib avliyoullohlardan bo'lgan ekanlar yana ba'zi birlar aytadiki bu zotni zohidlik yo'liga kirishliklarining sababi ro'a mamlukan yal'abu fi zamanin qahatin. bir qahatchilik zamon bo'lgan ekan shu qahatchilik zamonda hamma och nahor qiyinchilik e, qahatchilik davrida ko'chada ketib tursalar bir mamluk mamluk degani qul o'ynab yuribdi ekan vaholanki odamlar hammasi mahzun xafa hech kimni ko'ngliga o'yin kulgi xursandchilik sig'maydi hamma och nahor qahatchilik kilyotibdi lekin haligi qul xursand bo'lib o'ynab yuribdi ekan ko'chada shunda shaqiqul balhiy rahmatulloh alayhi hayron bo'lib haligi quldan bu xursandchilik bu xotirjamlik qayerdan ko'rmayapsanmi odamlardagi mahzunlikni xafagarchilikni bu yo'qchilik qahatchilikda odamlarni mahzun bo'lib ko'ngliga hech narsa sig'may turgan holatni ko'ryapsanu nimaga san a xafa bo'lmasdan qolganlarga o'xshab mahzun bo'lmasdan xursand o'ynab yuribsan deb so'rabdilar shunda haligi mamluk shunda haligi qul aytgan ekanki nimaga man odamlarga o'xshab mahzun bo'larkanman qahatchilikdan nimaga tashvish qilarkanman chunki mani bir mavloyim ya'ni xo'jayinim bor hojam uni bir alohida bir qishlog'i borki biz nimaga muhtoj bo'lsak o'sha yerga kirsak o'sha yerdan nimaga muhtojlik sezgan bo'lsak o'sha yerdan topaveramiz maqsadimizni beraveradi yo'qchilikdan biz tashvish qilmaymiz xo'jamiz ha saidimiz boshlig'imiz o'sha şey, xo'jayinimiz boy badavlat odam alohida uy joylari bor kirib nimani so'rasak u bizga beraveradi debdi shunda shaqiqul balhiy rahmatulloh alayhi hazratlari g'aflat uyqusidan uyg'onib shunday degan ekanlar kanan

faqir bo'lsa faqir degani muhtoj xudoga muhtojda endi e? hamma narsadan behojat zot u olloh qolgan hammamizda muhtojlik bor qarang bu qulni hojasini alohida uy joylari molu davlatlari bo'lsa lekin u hojasi ham qolganlarga o'xshagan bir maxluq bo'lsa faqir bo'lsa shunday bo'lsa ham uni qullari rizqi borasida tashvish qilmayapti chunki hojasiga ishonyaptida fakayfayaliq degan ekanlar qanday ham musulmonga loyiq bo'ladi rizqi borasida tashvish qilishligi o'ylanishligi vaholanki musulmonning mavlosi hojasi olloh subhana va taolo g'aniyku e, hamma narsadan behojat hamma odam unga muhtoju musulmon odamga qandayham loyiq bo'libdi rizqi borasida tashvish qilishligi deb keyin zuhid yo'lini <laughs> zohidlik yo'lini tanlagan ekanlar xullas kalom birodarlar <laughs> shu zot aytadilarki alaykum amaluha beshta xislatni o'zlaringizga lozim tutinglar <laughs> va unga amal ham qilinglar <laughs> degan ekanlar <laughs> beshta xislatni o'zinizga lozim tuting va unga amal qiling uni hayotingizga <laughs> tadbiq qiling birinchisi ubudulloh ollohga ibodat qiling unga muhtojligingizning miqdoricha ollohga muhtojligingizning miqdoricha <laughs> ibodat qiling robbimizga birodarlar qancha miqdorda muhtojmiz har nafasimizda har onimizda har ko'z yumib ochganimizda robbimizga nimamiz biz muhtojmiz ollohga muhtojligingizning miqdoricha ibodat qilingrikum umringizning miqdoricha dunyodan oling ha dunyoni matolaridan dunyoni ziynatlaridan dunyo matohlaridan oling umringizni miqdoricha dunyodagi hayotingiz tirikligingizni miqdoricha oling lekin bizda birodarlar teskarisi o'zi oltmish yil yetmish yil umrimiz bor ha unga ham kafolatimiz yo'q aslida lekin dunyodan qo'lga kiritishlikni ko'zlagan narsalarimiz bamisoli o'lmaydigan odamni e, ko'zlaganini qo'lga kiritishga harakat qilyapmiz bizni harakatimiz dunyoyimizga bo'lgan bizni dunyoyimizga bo'lgan qiziqishimiz hozir o'lmaydigan odamnikida de, nima deyaptilar dunyoda turishligingizni dunyodagi hayotingizni miqdoricha dunyodan oling uchinchisit va ollohning azobiga toqatingizning miqdoricha allohga gunoh qiling isyon qiling degan ekanlar xudoni azobiga qanaqangi biz chiday olamiz bardoshimiz yetadimi hargiz bardoshimiz yetmaydi birodarlar shu xudoni alamlantiruvchi azoblariga toqatiz kuchiz qancha o'shani miqdoricha ollohga isyon qiling falsharhida aytadilarki biror bir kishiga toqati yo'q kuch quvvat yo'q

dunyoda tayyorgarlik oling zodirohila yig'ing oxiratga bo'lgan safaringiz uchun e, dunyoda zodirohila tayyorgarlikni qo'lga kiriting qabrda turishligingizning miqdorichaha endi qabrimizda turishligimiz birodarlar qancha u hammamizga yaxshi ma'lum hech kimga siremas bu hayoti dunyoyimizdagi umrimizdan ko'ra u barzaxdagi qabrdagi hayotimiz aslida uzun a oltmish yil yetmish yil yasharmiz lekin qabrda necha ming yillar yotamiz u xudoni o'zi biladi uniha endi o'sha qabrda turishligingizni miqdoricha dunyoda nima qilib oling zodirohila oxiratingizga tayyorgarlik oling nima <Nemek> uchun endi bu joyda qabrni zikr qildilar deyilsa chunki qabr oxirat manzillarining eng avvalgisi kimni qabrdagi ishlari yengil bo'lsa undan keyingi qiyomatdagi ishlari yengil ekan lekin kimniki holati qabrda qattiq bo'lsa oxir bo'lsa og'ir bo'lsa undan keyingisi qiyomatdagi ishlari ham birodarlar qattiq bo'lar ekan

qancha bo'lishlikni xohlasangiz o'sha miqdoricha jannat uchun amal qiling chunki ahli jannatlarda ham birodarlar jannatdagi maqomlari martabalari amallariga ko'ra tafovut qiladi farq qiladi ya'ni bir kishini amali siznikidan ko'ra ko'proq bo'lgan bo'lsa uni mukofoti ham allohni fazli bilan siznikidan ko'ra ko'proq bo'ladi ana shuning uchun jannatda qancha maqom martabani ko'zlasangiz ana o'sha maqom martabani miqdoricha jannat uchun nima qiling amal qiling degan ekanlar mana shu beshta xislatni o'zizga lozim tutib va buni hayotingizga ham tadbiq qiling debdilar mroziyallohuan umar roziyallohu anhu aytadilarki hamma do'stlarni ko'rdim lekin tilni saqlashdan ham ko'ra fazilatliroq bir do'stni ko'rganim yo'q degan ekanlar har turli do'stlarni ko'rdim lekin tilni saqlashdan ko'ra fazilatliroq afzalroq bir do'stni ko'rganim yo'q chunki tilni saqlashlik shunaqaki janobi payg'ambar alayhialotu vassalom aytganlar jannat bo'lsin xush bo'lsin bir kishigaki gapirib bir boylikka ega bo'lgan bo'lsa yo dunyosi uchun yo oxirati uchun bir foydani qo'lga kiritadigan bo'lsa gapirib shu odamga jannat bo'lsin yoki jannat bo'lsin xush bo'lsin bir kishigaki gapirmasdan salomat qolgan kishiga jannat bo'lsin degan ekanlar nimaga haligi gap bor eskilar aytadi kitoblarda ham bor bu gaplar bu ota bobolarimiz aqlli kishilar olim kishilar bo'lgan birodarlar dinini mahkam ushlagan kishilar bo'lgan o'ylanib gapirmasang gapirib o'ylanasan oldin o'ylab gapirmasang gapiradigan gapingni oldin o'ylab olmasang qani bundan foyda topamanmi yoki yo'qmi oxiratimga dunyoyimga bir dinimga foydasi bo'ladimi yoki yo'qmi deb o'ylamasdan gapirib yuborsang gapirib qo'yib keyin o'ylanaverasan boshingni ushlab shu gapni bekor gapirgan ekanmanda shu gapni mavriti bo'lmagan ekanda chatoq bo'ldida deb o'ylanaverasiz shuning uchun gapirilgan gap otilgan o'q ok. otilgan o'qni ok, qaytarishni iloji işte, bormi iloji yo'q endi kamondan chiqib ketdimi uni qaytara olmaysiz gapirilgan gap ham o'shanaqa keyin qaytarib bo'lmaydi uni shuning uchun oldin o'ylab keyin so'ylash kerak ekan endi umar roziyallohu anhu gaplarini qarang hamma do'stlarni ko'rdim lekin tilni saqlashdan ko'ra afzalroq bir do'stni ko'rganim yo'q ikkinchisi varoaytu jial hamma ustuvoshlarni liboslarni, kiyimlarni ko'rdim lekin taqvo libosidan ko'ra afzalroq libosni ko'rganim yo'q degan ekanlar alloh taolo qur'oni karimda nima deydi taqva zalika taqvo taqvo libosi u o'sha yaxshiroqdir deydi endi hamma libosni ko'rdimu taqvodan ko'ra chiroyliroq fazilatliroq libosni ko'rganim yo'q deydilar ho'p taqvo degani tarku kulli shubhatin har bir shubhani tarqilishlik o'sha şey, taqvo nafaqat haromni tarqilish balki shubhani tarqilishlik ho'p abu xurayra anhu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifda rasululloh u kishiga nasihat qilib shunday degan ekanlar kun vaian takun taqvoli bo'lgin odamlarni ichida eng obidrog'i ibodati eng ko'pi san bo'lasan degan ekanlar ho'p uchinchisi hamma molu dunyolarni ko'rdimu lekin qanoatdan ko'ra afzalroq ortiqroq molni ko'rmadim debdilar qanoat degani birodarlar yo'q narsaga qiziqishni tar qilishlik bor bilan foydalanishlikni otini nima deydi qanoat deydi yo'g'ini uni orqasidan qidirmasdan e, boriga e, sabr qilib shundan foydalanishlikni e, otini qanoat deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar kuntakun qanoatli bo'lgin odamlarni ichida eng shukur qiluvchirog'i bo'lasan degan ekanlar eng shukuri ko'pi bo'lasan o'zingga yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga ham yaxshi ko'rgin haqiqiy chin mo'min bo'lasan qarang o'zingga nimani yaxshi ko'rsang o'sha yaxshi ko'rgan narsalaringni boshqa mo'minlarga ham ilingin chin ma'noda mo'min bo'lasan hop sanga qo'shni bo'lganlarga san yaxshilik qilgin haqiqiy musulmon bo'lasan kulguni kamaytirgin chunki ko'p kulgi qalbni o'ldiradi degan ekanlar ko'p kulaversak qalbimiz o'lar o'larkan birodarlar hamma yaxshiliklarni ko'rdimu lekin nasihatdan afzalroq yaxshilikni ko'rganim yo'q degan ekanlar hamma yaxshiliklarni ko'rdim lekin nasihatdan yaxshiroq yaxshilikni ko'rganim yo'q debdilar jamiki taomlarni ko'rdim hamma ovqatni totib ko'rdim lekin sabrdan ham shirinroq taomni totganim yo'q degan ekanlar sabrdan ko'ra shirinroq totliroq taomni tortganim yo'q birodarlar sabrni uchta ustuni bo'lar kan shu har bir uyni ustuni bo'ladi sabrda uchta ustun üstü bo'lar ekan shu ustunlarni birortasi topilmasa u sabr sabr bo'lmas ekan ho'p sabrni birinchi ustuni nima ekan xudoning taqdirotiga qazoyi qadariga nafsni norozi bo'lishdan saqlab turishlikni nima debdilar ulamolar sabrni birinchi rukuni ustuni debdilar ya'ni alloh subhana va taoloni qazosi qadari shu boshimizga kelgan musibat endi shu musibatga ya'ni xudoni qazoyi qadariga g'azab qilmasdan norozi bo'lmasdan turishlik nima ekan birodarlar nafsimizni shu norozi bo'lishdan saqlab turishligimiz sabrni birinchi ustuni ikkinchisi va musibat yetganda tilni yomon so'zlardan tiyib turishlik sabrni ikkinchi ustuni ekan musibat kelganda gapirib gapiriuboradia ba'zi bir odamlar so'kiniyoradi boshqa deydi ana shundan saqlab turish uchinchisi a'zolarni saqlashlik masalan yuzga urishdan kiyimlarni yirtishdan yoki xotinlar masalan sochini yuladi kiyimini yirtib o'zini yerga otib yig'laydi mana shu uchta ustuni bo'lar ekan demak birinchi o'zimizni nafsimizni nimadan tiyaylik norozi bo'lib qolishlikdan ikkinchisi tilimizni tiyaylik nomaqbul so'zlarni gapirib san o'lguncha man o'lsam bo'lmasmidi xudo e, sanga shu kerakmidi dei hatto shu bilan birodarlar dindan ham chiqadi nazubilloh hop sanga kerakmidi deydi xudoga hech narsa kerak emas uchinchisi demak a'zolarni tiyib turishlik adbekka uradi bir narsani sindiradi mana shunda haqiqiy sabr bo'larkan birodarlar ho'pba'zi hukamolar hakim zotlar aytadilarki zuhud beshta xislatdan iboratdir deydilar zuhud degani birodarlar taqvo e, zohidlik degani shu zuhud taqvo 5 ta xislatdan iborat ekan birinchisi as-siqatu billah Allohga ishonishlik ya'ni Allohga chin ma'noda ishonish masalan qanday tushuntirsak bo'ladi Allohga ishonish degani alloh subhanahu va taolo birodarlar bandani hech qachon yolg'iz tashlab qo'ymaydi bandani olloh subhanahu va taolo rizqisiz ro'zisiz olloh taolo tashlab qo'ymaydi bandani banda bandachilikdan tonborsa ham xudo xudoligidan tonmaydi ya'ni allohga ya, bo'lgan ishonchimiz mana shunaqa bo'lishlik kerak ekan hop shuning uchun ba'zi bir ulamo aytadilarki ya'ni banda deydilar zohidlikka erishaolmaydi magaram ollohga bo'lgan ishonchi bilan erishadi xudoga bo'lgan ishonchimiz bo'lmasa chin ma'noda bizda zohidlik topilmaydi ikkinchisi attabarriyu xalqi ya'ni xalqdan mahluqotlardan yuz o'girishlik bu degani mana abu sulaymoni doroniyni gaplari bor ekan yashg'ulu zohidlik degani seni ollohdan mashg'ul qilib xudodan seni band qilib qo'yadigan narsalarni tarqilishliging bu zohidlikdir degan ekanlar bizni xudodan to'sib qo'yadigan xudoning zikri bilan uni yodi bilan mashg'ul bo'lishligimizga xalaqit beradiganlardan yuz o'girishligimiz ana shu nima ekan zohidlikni zuhudni demak ikkinchi xislati uchinchisi val ixlosu fil amal amalda ixloslik bo'lishlik chunki Yahya ibn moozni gaplari bor ekan la yablughu ahadun haqiqata zuhdi hatta yakuna fihi khisalin amalun bila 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 alaqatin va va tamain izzun banda haqiqiy zohidlikka yetmaydi hatto unda 3 ta xislat topilmaguniga qadar degan ekanlar birinchisi amalum bila aloqatin ya'ni shunday bir amali bo'lsinki u amallarga boshqalarda aloqasi bo'lmasin ya'ni riyo uchun suma uchun odamlar ko'rsin bilsin uchun bo'lmasin uni amali faqatgina u amalga kimni aloqasi bor faqat xudoni aloqasi bor bo'ldi ikkinchisi bila tamasiz so'zi bo'lsin u odamni shunday gap gapirsinki u gaplari faqat xolis bo'lsin xudoni roziligi uchun gapirsin man gapirsam shu gapim bilan odamlarni ichida ha mana bu kishi zo'r gapirdilar deyishlik yoki ha odamlarni ichida hammani ichida shuni yorib chiqib man gapirdimda shu gapni degan narsa o'tdimi u so'z ming yaxshi gap bo'lsa ham nasihatli so'z bo'lsa ham a unda foyda yo'q u so'zida uchinchisi unbiriosai azizlik bo'lsinki u odamda shunaqangi e, bir azizlikka erishsinki u azizligi riyosatsiz bo'lsin ya'ni boshliq bo'lib yoki bir rahbar bo'lib odamlarni ichida bir kattaroq maqom marsabga erishib turib aziz bo'lmasin u odam ana shu uchta narsa topilmaguncha kishi zohidlikni haqiqati yetmaydi degan ekanlar hoaehtimalu demak uchinchisi nima bo'ldi yo to'rtinchisimi bu to'rtinchisi <laughs> ekan ho'p zulmni ko'taradigan bo'lsin u odam demak zohidlik maqomini olaman degan odam haqiqiy ma'noda zuhdga ega bo'luvchi odam nima qilsin ehtimolu zulm odamlardan yetgan zulmlarni ko'taruvchi bo'lsin sabrsizlik qilib ular bilan olishib talashib yoqalashib yursa u odam zohidlikka erishmaydi ha odamlardan yetgan zulmni ko'taradigan bo'lsin ho'p beshinchisi qo'lidagi narsaga qanoatli bo'lsin الله تبارك وتعالى بيرجع رزق مال الدنيا لرغا آه شو قناعت لي بسن همچنان كي جنيد بغداد الزهد خلو القلب عما خلت منه اليد وقال سفيان الثوري الزهد في الدنيا قصر الأمل ليس بأكل الغليظ ولا بلبس العباء وهذا من أمارات الزهد والاسباب عليه فالزاهد لا يفرح من الدنيا ولا يتاسف على مفقود منها ya'ni zohidli degani dunyoda zohid bo'lish qosrul amal degan ekanlar orzularni umidlarni qisqartirish uzun orzular qo'yib yuboramiz biz oldimizga u yetib bo'lmaydigan orzularni o'ylab o'ylaboramizda ho'p zohidlik degani yomon ovqatlarni yeyishlik emas yoki yirtiq yamoq kiyimlarni jun libosni kiyib yurishlik emas u zohidlik zohidlik degani qosrul amalha orzularni umidlarni qisqartirish ho'p zohid odam dunyoda turib dunyoni muhabbatini qalbidan chiqarib yuborgan odam la yafrahu dunyoda shu huzurida mavjud bo'lib turgan narsa bilan xursand bo'lmaydi va dunyoda uni qo'lida yo'q bo'lgan narsalari sababli afsus nadomat ham qilmaydi ko'rdingizmi zohid odam kim ekan xudo katta bir dunyo berib qolsa xursand bo'lib o'zini yo'qotib hayhaylab hayratlanib qolmaydi endi huzurida yo'q yoki olloh taolo borini olib qo'ysa ham nima qilmaydi afsus qilib nadomat chekib o'ylanib tashvish qilib shu qo'ldan ketib qoldida shundan mahrum bo'lib qoldimi deb afsus chekmaydi ana shu odam degan ekanlar haqiqiy zohid odamdir deb marhamat qilgan ekanlar hop yana inshaalloh bitta dars bo'lar ekan keyin xudo xohlasa bobul xumosiy shu beshtalik hadis hakmatlar bobi tugab xudo xohlasa keyingi duyshanbaga bobu sudosiy oltitalik bob ya'ni oltitalik hadis va hikmatlar bobini inshaolloh boshlarkanmiz alloh hammamizga <laughs> tavfiq bersin uusha hidoyat ato aylasin barchalarimiz alloh taolo eshitgan so'zlarimizga amal qilishlikni nasib va vao'zi aylasin